hammaga salom sizlar bilan jasurbek usmonaliyev va sizlar mana youtube kanalimda do'stlar bugungi video darsligimizda qiynalmasdan vaqt sarflamasdan hamda oson tushunarli tarzda pul ishlashni o'rganib o'tamiz qanday qilib deysizmi videoni oxirigacha tomosha qiling albatta hammasini ko'rsatib berishga harakat qilaman bundan avval esa kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib video ostiga bittagina like bosib qo'ysanglar juda ham xursand bo'lgan bo'lardik demak kanalimiz terabayt tv judayam qiziqarli hamda foydali video roliklar faqatgina pul ishlash mavzusi emas balki blogerlarga foydali kino ixlosmandlariga hamda boshqa videolar ham bor kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar juda ham xursand bo'lardik demak biz boshladik buning uchun esa bizga mana shu ssilka kerak bo'ladi pastdagi bu saytni ssilкаsini man video описанияi hamda qidirlgan komentariyada qoldiraman bemalol kirishinglar mumkin mana shu ssilka orqali ro'yxatdan o'tsanglar 10 dollar beradi 100 foiz bu man aldayotganim yo'q yoki man o'zimni da foydam uchun man sizlarga referal to'plash uchun aytayotganim yo'q ishonmasanglar o'ziniz kirib ko'ringlar mani ссылкам orqali kirsanglar sizlarga o'n dollar bonus beradi yuz foiz o'n dollar beradi bu degani yuz ming so'm hop bir marta bosamiz bunga bu saytni nomi anoda ho'p kirib harakat qilib ko'ramiz hozir registratsiyada o'tish hamda qanday qilib pul ishlashn kerakligini o'rgatib o'taman mana kirganinglarda sizlarda xuddi mana shunday menyular paydo bo'ladi bu yerga esa telefon raqam va telefon raqamini yozganinglardan keyin send tugmasini bossanglar sms kod keladi telefon raqamingizga bu rasmiy narsa bu Çünki, yolg'on narsa emas chunki agar yolg'on bo'lsa gmail orqali ham kirish mumkin bo'lar edi demak hozir sizlar bilan sinab ko'ramiz misol uchun yozishimiz mumkin o'zimizni raqamimizni yozamiz bu yerda hop sent tugmasini bosamiz sms keladi va bu yerga parol qo'yishingiz kerak misol uchun har xil parollar qo'yishingiz mumkin tagiga ham xuddi o'sha parolni qaytarasiz bir xil bo'lishi kerak va bu joyda registr tugmasini bir marta bosib ro'yxatdan o'tib olasizlar Ma do'stlar man ro'yxatdan o'tganman shuning uchun hozir man, man musayiz, gidek, login qilib kiraman siz ro'yxatdan o'tgan bo'lsangiz har doimgidek login tugmasi ya'ni kirish tugmasini bosib mana bu joyga parolingizni yozasiz va oddiygina login tugmasini bosib ro'yxatdan o'tib olasiz mana mana bu yerda aytyaptiki qaranglar hozir man tarjima qilib bera olmayman chunki ingliz tilini bilmayman lekin taxminan aytib berishim mumkin mana bu yerda o'n mana bu joyda usdt ya'ni Iı, siz taklif qilsangiz mani nomimdan kirsanglar o'n taqdim etiladi hozir buni ham ko'rsatib o'taman aa tushundim hop bu yerda asosiy menyu hozir manda qaranglar o'ttiz bir dollar bor o'ttiz bir dollar o'zim ishlaganim bir dollar oltmish olti sent ho'p qanday qilib pul ishlaymiz ha man o'n dollar beradi degandim o'shani isbot tariqasida hozir ko'rsatmoqchiman buning uchun esa bu yerda invite friends tugmasini bosib kiraman va bu joyda mani uh, kera kodim bor va mana bu joyda aytyaptiki invite kod to people who have not registered another account they will receive osh ya'ni aytyapti siz mana shuni uh, do'stlaringizga taklif qiling va ular avval ro'yxatdan o'tmagan bo'lsa anoda akkauntiga ularga 10 dollar pul beramiz deyapti 10 de. dollar beramiz deyapti de. Men nusxalab olaman va buni video opisaniyasi hamda belgilangan kommentariyada qoldiraman shu orqali ro'yxatga o'tsanglar 10 dollar beradi Xo'p, endi orqaga qaytamiz endi qaranglar Xo'p. bu yerda aytayaptiki, pul chiqarish menyusi uni ko'rib chiqamiz recha ya'ni pul kiritish ham mumkin bu uh, man kiritib ko'rmadim lekin o'zlaringiz bilasizlar u yog'ni endi esa boshqa joylarni ko'rsatib o'taman qanday qilib pul ishlash kerakligini va albatta pulni chiqarib olish jarayonini ham ko'rsatib o'taman hop asosiy menyu asosiy menyuga o'tib oldik va bu yerda har xil menyular mavjud bu yerda esa eng tepada aylanib turadi mana bu joy siz qanday qilib pul ishlash kerakligini ko'rsatib turadi va pasroka tushsanglar mana bu joyda airbnb tugmasi mavjud va bu opening bo'lgan bo'ladi ana shu opening bo'lsa hozir manda opening emas nimagaki mani pulim ming dollar bo'lganda ikkinchisi opening bo'lar ekan mana bu joyda tidiki mana ming usdt bo'lganda opening bo'lar ekan ok qilamiz va ochilganini ko'rib chiqamiz pul ishlashni bir marta bosamiz bu kuniga sizni o'n daqiqagina vaqtingizni oladi lekin yaxshigina pul beradi qaranglar birinchi kirdik bu yerda aytyaptiki hop mana bu joyda qirqta times ya'ni sur plus qirq times siz mana bu joyni o'rtani bir marta bosib ozgina aylanadi va sizga pul taqdim etiladi do'stlar qaranglar siz o'qib turishingiz shart emas congerlation tabriklaymiz va mana bu joyda we now tugmasini bir marta bosib bizga bergan pulni ol olishimiz kerak mana pul berdi bu yerda submit tugmasini bir marta bossak pul bizga tushib keladi mana endi esa confirm tugmasini bosamiz mana o'ttiz to'qqizta qoldi hop shovqin bo'lib ketdi uzr so'rayman Körçe'de maşina otiketti. Karayla. Otuz 38 da kaldı. Hazır yine 40 değil de. Kötü Bunu basamız. Her gün saat on Bu yengelenen Yani uh, bonus halı şey zamanı. View now. Uh, submit. Hazır çıkardı. Mene, submit. Ve confirm diyorlar. Aslında basışımız gerekti. Bu arada bir şey de çıkardı. Confirm. Merhamet de basarız. da kaldı. xuddi shunday qilib qirqtani ko'rib bo'lamiz hozir bizda 31.66 edi balansimiz buni bosgandan keyin esa nechi bo'lishini ko'rib chiqamiz mana hozir mana 31.66 edi 31.71 bo'ldi ya'ni hali bir daqiqa ham ketgani yo'q men sizlarga o'rgatib o'tkazibman. endi esa mana shuni men 40 ta bo'lgandan keyin nechchi bo'lishini ko'rsatib o'taman mana o'ttiz yettita qoldi shuni bosib man davom ettiraman mana qadrdonlar ho'p o'ttiztan qirqtani bosib chiqdim hozir bitta qoldi endi esa oxirgisini birga bosib o'tamiz vaqtga qarab qo'ygan bo'lsanglar hali besh daqiqa ham bo'lgani yo'q besh daqiqada de man deyarli pulimni ishlab oldim bir kunlik pulni hozir ko'rib chiqamiz buni oxirgisini bossak nima o'zgaradi iltimos videoyimiz keng tarqalishi uchun video ostiga bittagina layk bittagina obuna bo'lish hamda hamda o'zinglarni sharxinglarni yozib qo'yishingizni so'rab qolaman hozir view now submit va confirm mana ko'rsanglar endi 0 bo'ldi ya'ni tugadi endi esa biz bu yerdan chiqib ketamiz va 31.7 biru hozir hisobimizni ko'ramiz mana do'stlar mana o'ttiz ikki ellik besh bo'ldi biz hozirni o'zida o'zi taxminan bir dollar pul ishlab qo'ydik bir dollar pul ishladik demak xuddi shunday qilib pul ishlashda işte davom etasizlar hozir man shunday aylantirib ikki dollar pul ishlaganman shu paytgacha har kuni aylantirishinlar mumkin o'nda yangilanadi hop endi esa sizlar yana bir narsani aytib o'tmoqchiman hozir mana bu joyda o bir marta bosib mana bu invite friends qilib sizlar ham bir donagina bo'lsa ham do'stinlarni taklif qilib qo'ysanglar har kuni bir dollar oshiq'dan pul beradi ho'p bu yerda endi bu yerda mana bu mana bu tugmalar nimani bildirishini hozir birgalikda ko'rib chiqamiz bu birinchisi aytyaptiki siz level birda bo'lsangiz siz har kuni qirqtadan orders olishingiz mumkin qirq marta aylantirishingiz mumkin deyapti va Ə, bu yerda boshqa narsasi bizga kerakli emas Confirm. mana bu joyni bosib qo'ysak esa biz hozirgi olganlarimizni ko'rib chiqishimiz mumkin ya'ni bizga mana oxirgisida nol тоka sent 2 sent 1 2 3 2 1 2 2. Xo'sh, shunday pullar beradi jami 80 sentdan oshiq bo'ladi pendingni bunda yoq compley hozirgilar bular ham frz bunday ham yo'q ekan mayli endi esa pul chiqarishga keladigan bo'lsak mana man aytyapman har kuni atigi besh daqaqani vaqtingizni olib vaqtingizni ajratib mana shu joyga kirib hozirgiday qilib qirqta bosib qo'ysanglar sizlarga bir dollarga yaqin pul beradi keyin esa bemalol o'zinglarni ishinglarni qilishinglar mumkin va ertasiga yana kelib o'shani bosib qo'yib hisobinglarni oshirishda davom etasizlar mana bu hisobingiz 100 dollarga yetganda hozir manda o'ttiz dollar bo'ldi 100 dollarga yetganda mana bu joyda hop tugmasi mavjud Osha bir marta bosib pulimizni chiqarib olishimiz mumkin ya'ni bu yerda aytibdi-ki, aytyaptikii shunaqa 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 va 100 dollar sizda minimum 100 dollar pulingiz bo'lishi kerak ekan va obuna, bu, pul, oruç, ham, 100 dollar puliniz bo'lsa coinbaye akkauntini mana bu joyga yozasizlar Men buni qanday qilib pul chiqarib olish jarayonini ko'rsataman albatta 100 dollar bo'lganda lekin 100 dollargacha bemalol pul ishlab turaverasizlar va kanalimizga obuna bo'lib qo'ysizlar men qanday qilib pul ish pulni chiqarib olish jarayonini ham ko'rsatib o'taman 100% isboti bilan do'stlar shuning uchun kanalimizga obuna bo'lasizlar hozir men og'zdaka aytib berishim mumkin bu yerda Coinbase baye uh, ombi man hozir удалить qilib yuboribman shekilli ana shu mana trustalet ham chiqishi mumkin hozir mana manda nol dollar bor hozircha va bu yerda o'zilarni pulni olish uchun mana bu joyda resever tugmasi mavjud ana shuni nir marta bosib bu yerga trax ya'ni trx koinni beradi ana shu ya'ni tronda bosib mana bu joyda esa kopi tugmasini nusxalab olasizlar va boyagi joyga mana bu joyga o'sha nusxalab olganinglarni kiritasizlar va yo'q ha mana bu joyda o'zinglarni uh, balansinglarni kiritib misol uchun yo'q mana bu joyga balansinglarni misol uchun yuz dollar bo'lganda yuzni yozasizlar va mana bu joyda esa tepada plus tugmasi mavjud ana shuni bosib mana bu joyga namiga o'zinglarni isminglarni yozib qo'yishinglar mumkin va pastiga hozir nusxalab bo'lganimizda yozib kiritasizlar va bu joyda v tugmasini bosib hop pulni yechib olishinglar mumkin va payment paor o'zinglarni shunchaki parol qo'yib qo'ysanglar -qo ham bo'laveradi demak xuddi shunday qilib pulni chiqarib olasizlar hammaga omad kanalimizdan uzoqlashmanglar pulni chiqarish videosini ham chiqaraman albatta hozircha esa shu edi kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar mana bu joyda ham new user registration in successful hop o'n ut ya'ni pul beramiz biz o'n uzit ishonmasanglar shunchaki ro'yxatdan o'tib qo'yinglar o'n uiti beradi javob beraman va mana bu joyda ishlaganinglar uchun ham sizlarga pul taqdim etiladi hammaga omad kanalimizdan uzoqlashmanglar sizlar bilan jasurbek usmonaliyev va sizlar terabay youtube kanalimizda.